Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Puli yengil mashina so'raganlar uchun Matiz 2015-yil, lyuks konditsioner, konditsionerlar ishlab turibdi. Balonlari yangi. Удар yo'q. Ichlari Qo'lik чехол qilingan. 367 ta пробег. Metanchasi bor. Buni pulini 2300 dollar deyapmiz. Kami bor, kelishtirib beramiz. Manzil Yangi hokimiyat chorrahasida.